Бүгін мамлекетімізді бүйік дәвләт вә жамаат арбабы. Бірінші президентіміз Ислам Каримов қатырасы яд етілмақты. Өзбекистан Республикасы президенті Шавкет Мұрзияев Ислам Каримов намыдагі илми-марфи ядгарлик мәжмасыға тәшриф бұйруп, бірінші президентіміз хайкәлі пайге күл қойды, оның ярқын қатырасыға хұрмат бача келдірді. Marosimda vazirlik va idoralar, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, ilm-fan namoyandalari, yozuvchi va shoirlar, keng jamoatchilik ishtirok etdi. Bugun shuningdek Samarqandda ham birinchi prezidentimiz Islom Karimov qabri ziyorat qilindi. Shundan so'ng keng jamoatchilik vakillari tomonidan Islom Karimov haykali poyiga gullar qo'yildi. Qashqadaryo viloyatidagi keng jamoatchilik vakillari, nuroniylar, yoshlar ishtirokida Qarshi shahrida ham Islom Karimov haykali poyiga gul qo'yish marosimi o'tkazildi. Tadbirlarda Islom Karimovning davlatimiz mustaqillikka erishishi va taraqqiyot yo'lida mehnat qilgani, xalqimiz farovon turmushi uchun yuksak fidoilik ko'rsatgani yodga olindi.